Aydahmadaki mana shunaqa yog'ochlarga ko'zim tushdi. Xullas, polni komplekt elementlar berilish kerak ekan. Bundan tashqari, yana kuzatuvlarda shuni ma'lum bo'ldiki, pash baland bo'lgandan keyin mana bargin uch qismlari qorayib qurib qolgan. Said Ahmad aka nima muammolarga duch keladi? Juda katta perepad deydi haligi. Xullas biz qulpni yetishtirishda 3ta bosqich qildik. Mana shu qulpnaylar qachon o'tkazilganligi haqida ma'lumotlarimiz qiziq bo'ladi yetishtiruvchilarga. Qadrli do'stlar, sizlarga Said Ahmad akamiz bilan gaplashdik, kelishdik. Men hozir sizlarga bitta muammoni ko'rsataman. Mana shunaqa muammolar juda ham ko'pda. Qadrli do'stlar, endi sizlarga agrotexnik jarayonlar, tadbirlar haqida ma'lumot beramiz. Said Ahmad aka, xush kelibsiz asrimizga. Rahmat, salomat bo'linglar. Mana shu qulpnaylar qachon o'tkazilganligi haqida ma'lumotlarimiz qiziq bo'ladi yetishtiruvchilarga. Bu yerga 3-sentyabr kuni mana shu ko'chatlar olib kelib ekilgan. 3-sentyabrda boshlaganmiz ekishni. Shu 3 kun 4 kun davomida 1 gektarda ekib, mana shu chiqardik-da. Nima agrotexnik tadbirlar olib boriladi birinchi bosqichida? Endi bu qulpnayni iyuldan boshlab eksa bo'ladi. Lekin biz sharoit to'g'ri kelmaguncha sentyabrda ekdik. Sentyabr boshida ekilgan. Tepasidan tayyorlash jarayoni cho'zilgani uchun sentyabr boshiga o'tdi. Ekilgandan keyin dastlab qanaqa agrotexnik tadbirlar olib boriladi? Yangi ekuvchilarimiz uchun nima maslahatlar berasiz? Ekilgandan keyin asosan buni tutqizib olish kerak. Ushlatib ko'kartirib olish kerak. Ko'kartirib olish uchun namlik, havodagi namlik 70% atrofida ushlasa, juda ham yaxshi rivojlanadi. Tez ildiz otadi, tez rivojlanadi. Lekin biz ekilgan paytda namligimiz 30% atrofida bo'ladi. Havo issiq bo'ladi, namlik kam bo'ladi. Uni yashab ketishga qiynaladi. Shuning uchun ustidan hech bo'lmaganda bir kunda bir marta suv quyib turish kerak. Oddiy suvda purkab. Oddiy suv bilan purkab turish kerak. Shunda o'simlik tushab turiladi, namlik qochib ketmaydi-da, qurib qolish kamayadi. Havo namligi ham muhim ekan. Said Ahmad akam o'zlari aytib o'tdilar, hech bo'lmasa barglardan bir martadan apparat orqali suv purkab turilsa, buni yashab ketish jarayoni, ko'chatlarda o'limi kam bo'lar ekan. Chunki nimaga buni ta'kidlab aytyapman sizlarga? Ko'p murojaatchilarimizdan mana shu ko'chatlarni yaxshi tutqizolmadi deganlar ham aloqaga chiqib, yaxshi ushlatolmadik, ko'p ko'chatimiz o'lib ketdi degan murojaatlar bo'ldi. Mana shuning uchun sizni muxlislarga tushuntirib ketyapman. Xullas, biz qulpni yetishtirishda 3ta bosqich qildik o'zimizcha. O'zimga 3ta bosqich qildim. Ekilgandan keyin o'sish jarayoni, gullash jarayoni, pishish jarayoni. U o'sha jarayonlarga qaratib kaliyni o'zgartirib borish kerak ekan. Qulpni yetishtirish masalasida kaliyga to'xtalib o'tsak, kaliy kerak bo'ladimi? Endi kaliyni turi ko'p. Nitrat kaliy bor, sulfat kaliy bor asosan. Nitrat kaliy to'g'riroq bo'ladi, sulfat kaliy u pishish jarayonida beriladi. Kaliy xlor bor, o'tda xlor bor. Yaxshisi nitrat kaliy bilan sulfat kaliy ishlatgan ma'qul bo'ladi. Uni ham yoshiga qarab ekilgan paytda fosfor ko'proq. Chunki ildiz ochish kerak, fosfor ildiz ochishning yaxshi oziqa. Fosfor beriladi. Undan keyin gullash jarayonida azot, fosfor, kaliyni bir-biriga yaqinlashtirish kerak ekan. Shunda yaxshi o'sadi, yaxshi rivojlanadi. Gullash jarayoni, pishish, meva tugish jarayonida kaliyni ozgina ko'tarish kerak ekan. U hosilni yirgilashtirishga yordam beradi. Xo'p, amafos kaliy masalasida ancha tushunarli bo'ldi. Ko'chatlarda ekdik, o'tkazib oldik. Ildiz rivojlantiradigan stimulyatorlar, boshqa-boshqa narsalar ham beriladimi keyin? Beriladi. U berilsa juda ham yaxshi rivojlanadi. Gummat bor, fulva kislotalar bor, qo'shilgan. O'shalari bersa, u yana ham ildiz otirishga ko'mak beradi. Keyin har xil stresslar bo'ladi. Kunning o'zgarishi bor, sovuq bo'lib qolishi bor. Bularga qarshi ham bargidan albatta berib turish kerak. Chunki u sovuqqa chidamligini oshiradi, rivojlanishni sekinlashtirmaydi, yaxshi rivojlanib boradi. Bundan tashqari, yana kuzatuvlarda shuni ma'lum bo'ldiki, pash baland bo'lgandan keyin qulpnayda kalsiyga bo'lgan talab juda ham ko'p bo'lar ekan. Kalsiy elementini tez-tez berib turish kerak. Ham ildizdan, ham barg orqali. Shunaqa hozirgi magazinlarimizda juda ham ko'p, ana do'konlarda har xil elementlar, kalsiy bilan qo'shilgan gummati bor, har xil anaqalar bor, stimulyatorlar bor. O'shani berib tursa juda ham yaxshi rivojlanadi. Bundan tashqari, hozir kunimiz juda ham o'zgaruvchan. Bir kun quyosh chiqyapti, bir kun bulut bo'lyapti.
magniy bilan temirga bo'lgan ehtiyoj. Uni ham kuzatib borish kerak ekan. Barglarida ayon bo'lyapti bu narsa. Fotosintez kuchi susayapti, quyosh yo'q, fotosintez susayapti. Bargida sarg'ayish paydo bo'lyapti. Demak, magniy yetishmovchiligi boshlanyapti. Uni ham bargidan berish kerak. Barg orqali ham ildiz kapinadan tomchilar sug'orish orqali ham berib turish kerak. Xullas, polni komplekt elementlar berilish kerak ekan. Nimadir o'rganaman, Said Ahmad akamiz mutaxassisdan deb turishdi. Nima muammolarga yechimlar berib ketsak bo'ladi boshlanish davrida. Oziqqa yetib borish berish kerak, keyin tuproqning namligiga. Tuproqning namligi boshqa o'simliklarda 70% optimal hisoblanadi, lekin uniki balandroq ushlash kerak. 80% orasida namlik tushib turish kerak ekilgandan keyin. Bu namlikni yaxshi ko'radigan o'simlik bo'lgani uchun yuqoriroq ushlab turish kerakda. O'shanda yaxshi ildiz otadi, yaxshi o'sadi. Undan tashqari oziqaga e'tibor berish kerak. Oziqa ekilgandan keyin bergan oziqamiz albatta fosfor ko'p oziqa berish kerak. Ekilgandan keyin bu yaxshi rivojlanadi, ildiz tez otadi. Ildiz qancha ko'p otilsa, yaxshi otilsa, kelajakda o'zini hosilda natijasini beradi. Shuning uchun ekilgandan keyin shu ildizga ko'p e'tibor berish kerak. Ildizni yaxshi ottirib olish kerak. Stimulyator berish kerak ildiz ottiradigan har xil. Undan keyin tutgandan keyin azot bilan kaliyni bir-biriga yaqinlashtirish kerak. Ya'ni 1 kilo azot bersak gektarga 1 kilo kaliy berish kerak. Tutib olgandan keyin shunda unda hammasi yetarli bo'ladi. O'sishga, rivojlanishga yaxshi bo'ladi. Gullab meva tugishni boshlagandan keyin kaliyni ozgina qo'shish kerak. Masalan, 1 kilo azot bo'lsa, 1.5 kilo kaliyga chiqarish kerak. O'shanda hosillar yirik bo'ladi, qizarishi, hamma tomonidan sifat darajasi ham yuqori bo'ladi. Undan tashqari, o'sish jarayonida yetishmovchiliklar kuzatiladi. Bargida kuzatilib boradi. Masalan, fosfor yetishmasa siyoh ranglashadi. Bargining orqa taraflari. Kalsiy yetishmasa uchi qurishni boshlaydi. Magniy yetishmasa sarg'ayadi. Ularga e'tibor berib borish kerak. Endi uchuq qurishi haqida aytib o'tsiz, qurishi har xil sabablardan ham bo'lishi mumkinki, yana nima sabablardan bo'lishi? Yana bitta sababi trips bo'lishi mumkin. Buni bir katta kushandasidan biri trips. Trips faqatgina bargiga emas, uni guliga ham ta'sir qiladi-da. Gulini kipriklarini quritib qo'yadi. Shunaqa muammolar bo'lyapti, shunaqa telefon qo'ng'iroqlari bo'lyapti, shunaqa qurib qolyapti deb. Tagida trips turibdi. Mana hozir men sizlarga bitta muammoni ko'rsataman. Mana qulpinaydi, bargini cheti qorayib qoldi. Masalan. Bu kalsiyni yetishmovchiligi. Lekin ikkinchi muammo bo'lishi mumkin. U trips bo'lishi mumkin. Xuddi ko'rinish bir xil, simptomlar bir xil. Lekin ikki xil variant. O'shani aniq uni olib ko'rish kerak. Bargini. Bargini ko'rish kerak. Trips asosan yangi barglarga tushadi. Ano yetishmovchiligida kalsiy yetishmovchiligida ham yangi bargda bo'ladi, lekin u yerda trips ko'rinmaydi. Trips undan tashqari gulini yumshoq joylari, guldan kipriklarini yeydi, o'shalardan ajratib olsa bo'ladi. Hozir biz o'shanga yetishmovchiligini ko'rdik, chunki issiqxonamiz isitilmaydi-ku. Kalsiyga bo'lgan talab ko'payib ketdi. Qarasak shunaqa bo'lyapti. Bargi bilan ham ildizni oziqlantirdik. Kalsiy bilan. Ildizni oziqlantirganda ko'p effekt bermadi, chunki havo salqin bo'lib qoldi. Bargiga o'tdik keyin. Tushunaman. Mana shunaqa muammolar juda ham ko'pda. Mana hozir aytib o'tgandek, kalsiy yetishmovchiligida simptomi bargida ko'rsatamiz degandik. Mana bargining uch qismlari qorayib qurib qolgan. Gulida ham ko'rsak bo'ladi. Mana gulning kipriklari mana qoraygan joylari bo'ladi. Trips tushadigan bo'lsa, mana shu kipriklarni hamma joyi quriydi. Boshqacha rangga kiradi. Yana bularning kushandalaridan biri shira va o'rgimchak kana bo'ladi. Shira shu oktyabr oylarida asosan tushishni boshlaydi. O'shanga e'tibor berib turish kerak. O'rgimchak kana biroz kun isigandan keyin, ya'ni aprel oylari boshi o'shanda boshlanadi, unda e'tibor berib turish kerak. Yana bir simptomlardan biri mana magniy yetishmovchiligi. Bargida sarg'ayishlar bor. Bularning sababi hozirgi kunda teplitsamiz isitilmagan bo'lgani uchun
elementleri kabul qilishi biraz qiyinlashyapti. O'shancha ma'lum bir elementler mana yetishmovchiligi kuzatilgan. Bugün bir narsaga e'tibor berdim. 3-yanvar bo'ladigan bo'lsa, havo breakdan oldin qorlar yog'ib muzlama sovuqlar bo'ldi. Kecha mana 1-2-yanvarda quyosh issiq bo'ldi, havo hozir bugun yomg'ir yog'yapti. Lekin sizlarda issiqlik yo'q ekan. Mana shunaqa issiqligi yo'q issiqxonalarda nima agrotadbirlar olib borish kerak? Agar issiq yo'q issiqxonalar bo'ladigan bo'lsa, mana hech bo'lmaganda 2-chi qavat plyonka bilan bekitish kerakda. Bu juda katta perepad deydi haligi. Temperatura kechqurungi bilan kunduzgi juda ham katta bo'lib ketsa, o'simlikka nagruzka bo'ladi. Shuning uchun kechki payt hech bo'lmaganda kechki payt ustini 2-chi qavat bilan yopish kerak bo'ladi. Said Ahmad aka, mana shunaqa yog'ochlarga ko'zim tushdi. Changlatish masalasi yordam qilyapsizlarmi bular nima bo'lyapti? Birinchi gullagan paytda mana bu gubka mana bunimiz. Gulning har bittasini urib chiqdik. Urib-urib changlatib chiqdik. Bu boshlang'ich paytda edi. Keyinchalik changlatuvchi arilar qo'yildi. Hozir arilar qo'yilgan. Hozir arilar qo'yilgan. Boshlanishida hali arilar qo'yguncha mashhur usul bilan changlatdi degan. Sizlarga yana bir life hack bo'ldi. Qadrli do'stlar, sizlarga Said Ahmad akamiz bilan gaplashdik, kelishdik. Xudo xohlasa, bosqichma-bosqich mana shu qulpnay agrotexnikasi haqida, mana shu yetishtirayotgan qulpnay bo'ladimi yoki boshqa ekin turi bo'ladimi, mana shu yetishtirayotgan dehqonlarimizga qiynayotgan muammolarga ozgina yechim berishga harakat qilamiz. Savollar, murojaatlar bo'yicha sitkalarga yozib qo'yamiz, ana shu telefonlarga murojaat qilib, biz bilan bog'lanishlaringiz mumkin. Davom etamiz yana. Yani.